moliyaviy savodxonlik haqida gaplashamiz. Bank xodimi hech qachon telefon qilmaydi. Bank xodimi qilmaydi, qilishi mumkin bank xodimi. Misol uchun siz undiruv bo'limidagilar, undiruv bo'limidan qilishi mumkin. Moliyaviy joyda og'riqli joyimizga urib pulimizni shilib ketadiganlar, ular juda ham ko'plab kollektiv tajribaga to'lov tizimlaridan nomini sotib ham firibgarlar qo'ng'iroq qilyapti-da yurtdoshlarimizga. To'g'rimi? Aferta shartnomasi bor. O'sha shartnomaga shunday galochka qo'yadi, o'qimaydi hech. Kartangizni qo'lga kiritsa, borib xohlagan joydan xohlagan summani ishlatishi mumkin. Ajratinglar, biz ot bilan eshakni farqiga bora olaylik demoqchiman. Moliyaviy savodxonlik bu shuningdek, ya'ni o'z mablag'larini xavfsizligini ta'minlash ham qaysidir ma'noda. Hozir aytishim mumkin, aqlli, ancha-muncha hayotiy tajribasi bor odamlar ham tushib qoladi.